Pirog qilsam ichi berch bo'lib o'xshamayapti deyapsizmi? Ekranga yaqinroq keling. Videoda o'xshab chiqadigan pirog retsepti bilan bo'lishaman. 5 ta tuxumimizni oppoq ko'rinishga kelguncha ko'pirtirib olamiz. 400 gramm shakarni oz-ozdan qo'shib, oppoq massa bo'lguncha yaxshilab ko'pirtirib olamiz. Ko'pirtirilgan massamizga qattig'imizga ozgina chang soda solib olamiz. Ko'pirtirilgan massamizga o'simlik yog'i, ketidan qatiq, uni ketidan 500 gramm un, razxli til solib, bitta massa bo'lguncha ko'pirtirib olamiz. Boshqa idishimizga ozgina xamirimizni qo'yib, 2 qoshiq kakaomizni solib, aralashtirib olamiz. Kakao usti uchun uzor qilamiz ustiga. Xamirlarimizni yaxshilab tekislab chiqib, ustiga olib qo'ygan kakaomizdan chizib chiqamiz. Usti naqshli, chiroyli bo'lishi uchun. Endi ustidagi naqshlarini chizib chiqamiz. Ishonavering, bittada hammada o'xshab chiqadigan pirog retsepti. Ishonchli. Issiqligida mana kesyapman. Balandgina bo'lib o'xshab chiqdi. Albatta tayyorlab ko'ringlar.